Assalomu alaykum, hurmatli TV a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Bugungi videomizda azizlar Qashqadaryo viloyati Kasb tumani, Kasb qishlog'ida yana bir obyektimiz keldik. Nasib bo'lsa hozir o'sha beton quyish jarayonlari bo'lyapti. Narx-navo so'ragan aka-ukalarimiz uchun hozir narxini bilamiz. Avvalambor assalomu alaykum tomoshabinlar, hurmatli podpischilar. Mana 18 metrga 15 metr obyektimiz 18 ga 15 metr moslashtirilgan. Hozirgi bu padush qismini qo'yapmiz. Hozir padush. Eniga 80 bo'lyapti padush, balandligi 30 cm bo'lyapti. 30 ga 80 mi? Ha, 30 ga 80 bo'lyapti. Endi bunga 4 qator armatura tashlayapmiz. Karkas to'qilgan mana. Karkas to'qilgan. Hozir mana bu quyish jarayonlari ketyapti. Mana quyish jarayonlari. Ko'rsatib o'ting. Ko'rsatib o'ting. 80 ga 30 ha bu? Ha. Balandligi 30. Endi 80. Ha, mana quyish jarayoni. Quyish jarayoni davom etadi. Mana quyish jarayoni davom etadi. Bu qalinlik nechida armatura? 12 lik armatura. 12 lik armatura. 40 cm ga belbog' berib chiqilgan karkas. 40 cm ga mana bunaqa belbog' berib chiqilgan. 40 cm ga. Mana quyishlar davom etyapti. 15 kun 8 dedingiz ha? Shunday. Hozir 2 etajga moslab qo'yilyapti ekan bu. Endi bu qotgandan keyin ustidan 60 cm yana apparat beton bo'ladi. Beton qo'yamiz. Bundan keyin 60 cm yana beton qo'yiladi. Ha, buni ustidan ha. Balandligi 60 bo'ladi, eniga 40 bo'ladi. Ha, eni 40, balandligi 60 cm lik beton qo'yiladi. Buni ustidan bo'ladi. Hozir narx-navolari qancha bo'ladi? Mana bu padushini o'zi qancha metrajmi, ko'pmi, qanday qo'yiladi? Metrga bo'lyapti, padush ham, ustidagi ham. Ustiga metr ha? Metrga bo'lyapti. Hozir qanchani usta haqqi? Pasi usti 150 ming so'm bo'lyapti. Metri 75 ming pasi bo'lyapti. Padushi 75 ming tepasi bo'lyapti buni. Tushundim ha. Hozir Qashqadaryo shunaqa narx ekan. Ha, 150 ming metrajga hisoblanadi. Masalan, mana shu 100 metr chiqsa, primerni o'sha 15 million usta haqqini o'zi biladi ha? Usta haqqini o'zi shunday bo'ladi. Shunday bo'ladi ha. Bu apalavkalar komplet bo'ladimi? Komplet, apalavka, arava faqat uyda egasidan mahsulot, qurilish material bizdan mana bu. Sement, qumchag'il olib beriladi. Sement, qumchag'il, shunday narsa olib berilsa bo'ldi. Simini tushunarli. Hammasi o'zimiz. Apalavka, aravalar o'sha 150 ming ichiga kiradi. Hammasi ichida. Mishalkamiz bor, mishalkamizni ko'rsating. Ko'rsatamiz hozir. Jarayonni. Hozir quyish boshlangan. Mana 15 ga 18 joy. Uchastka juda ham katta, 2 etajga moslab qo'yilyapti. Mana xonalar endi quyib bo'lingandan keyin chiqqan. Nasib bo'lsa o'sha jarayonlarni ham bitganini ko'rsatib o'tamiz. Mana shunday mishalkalarda mana ishlashadi. Jarayon. Mikser. Jarayonlar davom etyapti. Nasib bo'lsa kuzatib boringlar, o'sha bitgan jarayonlarni ham ko'rsatamiz. Qashqadaryo bo'yicha bemalol murojaat qilsalar bo'ladi. Ekonomika variantida nima deydi? Mana bu shunday qolgandan ko'ra. Shunday qolganda, ya'ni nimasi markasi yo'qoladi. Sizni bunga markasi yo'q. Bir xil aylanadi, bir xil qoriladi. Ha, tushunarli. Mana komplet. Unda bittasi ko'p, bittasi kam bo'lib qolmaydi. Ha, tushunarli. Hammasi normada bo'ladi. Sifatli chiqadi-da, chiqishi. Komplektatsiyada mana o'sha mikser ham bor ekan. Как положено? Kattasidan, kichigidan. Chiroyli qilib. Ha, kichiklari ham bor. Kichkinalari ham. Kichkina joylar. Ha, kichkinaroq. Kattaroq joylar, kattaroq. Ob'yomga qarab olib yurib ishlataveramiz. Ha, tushunarli. Hozir Qashqadaryo bo'yicha ham xizmat sizlarga? Qashqadaryo bo'yicha. Ha, nasib. Kasb tuman bo'yicha bo'lsa juda ham qulay bo'ladi. Juda ham qulay bo'ladi. Nasib bo'lsa shu telefon raqamini qo'yamiz. Ish jarayonlari bilan davom etyapti. 150 mingdan metrajga hisoblanadi. O'sha pastki qismi lentasi, ha, tepa qismi ham. 80 ga 30, pastki qismi tepasi 40 ga 60 ha. 40 ga 60 ekan.